assalomu alaykum aziz dindoshlar kirib kelayotgan ashuro kuningiz muborak bo'lsin bugungi darsimizda ashuro kuni 2023 yil qaysi kunga to'g'ri kelishini ashuro kuni tutiladigan ro'za va ro'za vaqtlari haqida batafsil tanishamiz videoni boshlashdan oldin videoga layk like bosib qo'yishni hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang nabiy sollallohu alayhi vasallam ashura kunining ro'zasi o'tgan yilgi gunohlarga kafforat bo'lishini umid qilaman dedilar muslim abu dovud termiziy ibn moja va ahmad rivoyati xudo xohlasa ashura kuni ikki ming yigirma uchinchi yilning yigirma sakkizinchi iyul sanasiga to'g'ri kelmoqda biz uch kun ro'za tutishimiz kerak bo'ladi ashura kunidan bir kun oldin ashura kuni va ashura kunidan bir kun keyin ushbu kunlar yigirma yettinchi yigirma sakkizinchi yigirma to'qqizinchi iyul sanalariga to'g'ri kelmoqda ekrandagi rasmda yigirma yettinchi iyul yigirma sakkizinchi iyul va yigirma to'qqizinchi iyul sanalaridagi og'iz yopish va og'iz yopish vaqtlari umumiy holatda keltirildi ushbu vaqtlar o'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan taqvim asosida tuzildi endilikda diqqat qilamiz misol uchun yigirma yettinchi iyul sanasida og'iz yopish vaqti nol uchu o'ttiz yetti ya'niki uchu o'ttiz yetti bo'lishiga qaramasdan biz o'n besh yigirma minut oldinroq og'iz yopishimiz kerak misol uchun nol uchu o'ttiz yetti bo'lsa uchu yigirma uchu yigirma, yigirma beshlargacha og'iz yopish tavsiya etiladi nima uchun deganda chunki toshkentning har xil joylarida vaqtlar bir biridan sal farq qilishi mumkin shuning uchun ehtiyotni inobatga olgan holatda sal oldinroq og'iz yopish tavsiya etiladi og'iz ochayotganda ham haqiqatdan shom namozi bo'ldimi Yoringizda masjid bo'ladigan bo'lsa masjid azoni eshitildimi shularni e'tiborga olgan holatda og'iz ochishingizni ham tavsiya qilamiz endi og'iz yopish duosi haqida gaplashamiz og'iz yopish duosi qanday bo'ladi og'iz yopish duosi Alloh roziligi uchun nafl ro'zasini tutishni niyat qildim desangiz shuni o'zi kifoya qiladi buni maxsus duosi yo'q masalan ramazon ro'zasida biz arabcha duo o'qiymiz lekin buni maxsus duosi bo'lmaganligi uchun ushbu duoni o'qisak bo'ladi og'iz ochishda esa o'zingizning qalbingizdagi ezgu niyatlar bilan og'iz ochasiz aytib o'tganimizdek chunki buni maxsus duolari yo'q ushbu jadvaldagi vaqtlar toshkent vaqti bo'yicha edi endi toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqini ko'rib o'tamiz ushbu jadvalda esa toshkentdan avvalgi va toshkentdan keyingi viloyatlar umumiy holatdagi vaqtlar farqlari keltirildi eslatib o'tamiz vaqtlar farqlarini hisoblayotganda ehtiyot bo'lishingizni og'iz yopayotganda vaqirroq sal besh o'n minut oldinroq og'iz yopishingizni og'iz ochayotganda ham haqiqatdan shom namozi bo'ldimi yoningizda masjid bo'ladigan bo'lsa masjiddan yana ham aniqroq vaqtini so'rab olishingizni biz tavsiya qilar edik yana bir bor kirib kelayotgan bayram barchalaringizga muborak bo'lsin keyingi videolarda ko'rishgungacha salomat bo'ling videoni yaqinlaringizga ulashishni hamda videoga like bosib qo'yishni unutmang